Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Bizning ushbu videoyimizda siz eng chiroyli va noodatiy avtomobillar fotosuratlarini ko'ra olasiz. Ular o'z ishlarining ustalari tomonidan ajoyib tarzda chizilgan rasmlar tasvir etishgan. Bu mashinalar albatta ko'pchilikning nigohini jalb qila oladi. Marhamat, tomosha qiling.